Toshkentdagi yog'ochlar bozori mana. Yog'ochlarni ko'rsangiz, ancha mana 6 metrliklari bor. 5 metrliklari bor. 4 metrliklari bor. Narxi necha so'm? 5 metrligi 150 ming so'm. 150 ming donasi? Ha, metri 30 ming so'm. Ha. Metr 30 mingga to'g'ri keladi, 150 ming deyapti mana shunday yog'ochlar. 6 metr bo'lsa kerak. 5.5 metrlik bormi? 6 bor. 6 bor. 5.5. Mana bu 8 metrga o'xshab ketyapti-ku. Bunga qarang, balandligi. Sakkiz metrlik ham bo'ladimi? Ha? Voy. Mana bular necha so'm bo'ldi? Bu 6 metrlik, aka, 6. Necha so'm? Bilmayman, shularga kelsam gaplashib turaman. Yo, bozor ekan. Taxta bozor, yog'och bozor, ketgunicha bozor. Bu yoq katta jon, yo'q, ketsa bo'ladi. Yo'q, temir bo'ldi. Temir bo'ldi. O'sha yerdan ozmisiz bo'ldi? 55 ming. Kamroq bo'lsa kerak. 5 mingdan. Bular material nimadan? Terak, terak. Terakmi? 52 daqiqa beramiz, aka. Qabilsiz. Donasini? 4200 ming so'm. Qancha? 270 mi? 2.70 kere de bu. Ha? 10 bitti ya ki. Ha. Böyle kendi özel. Burada bu. Kuyandan gel kışa yedim ya. Lakin ben kuyudum kışa yedim ama şu. Ha. Ben de. Biz Baradohan'a üstüye kuyuduk ama şu. Maşına gereği mi? Ya maşına var. Maşına var.